Jo'rabek. Ha? Bexga. Nimaga? Bexga deyapman. Nechinchi yilsan? 2007. Men 2000-yilman. Nima Jumanazar akaga lamassa qilyapsan? Agar yana bir marta lamassa qilsang, yerni tagiga qo'yib qo'yaman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman? Qo'lingni Aytdim men senga bezajal o'tirak dedim. Ikkita bo'lib yasaymizmi? Davay chittamiz, gazini beramiz. San belidan ushlaysan. Man jag'iga solaman, o'qadi. Davay. Ketdik. Endi chittaman, qo'ymay. Aytdim men senga tinchgina o'tirak dedim. Qo'rqyapsanmi? Bundoq qilamiz. Ha. San oyoqdan ushlaysan. Ha? Man gazoviy kalit bilan boshiga uraman, o'qadi. Bo'ldi, chittamiz endi ketdik, gazini beramiz. Ketdi. Endi qo'ymay. Manga bering! Menga berjapman bola. Manga bering! Nima bir biron go'shingni yeyapsan? Va Jo'rabek, Pastda bu. nechi pul ishlading? Bugun ish zo'r bo'ldi. 1 200 000 ishladi. Malades. Ko'rdilaringmi? Qishloqda hali ham piyoda kelyapsanmi? Ha. Shu bugun men senga borku bitta oyoqliq olib beraman. Chinmi? Ana, yur. Yur ekanman. Ey gunomchi, hozir katinani qayerga masjidga keldi? Ey, bir joyingga tig'ayding o'zi mana shu matiz keldi. Shu yo'qdimi senga? Ha, ishlamaga shu yo'qdi. San shularni motosikl, potosiklingdan yo'q qiyaraman. Mani kimligimni bilmabsan. Shu Samarqanddan Jizzaxga kelishim shart edi. Mana shaxtadan olsak bo'laydi-ku. Ishlamaga bu Xitoydan bir shega kelgan, birinchi qo'lagi, eng arzoni shega ekan. Jizzax viloyati G'allaorol tumani O'smat поворотini oldi. To'g'rimi? Ha, nima qilasiz siz? Men ham kelib olib ketaman-da bitta. Ha, kelib olib ketishingiz shart emas. 12 ta viloyat bo'yicha dastavkasi tekin berdi. Yo'q, e? Ey Jo'rab, day, qiziqdim-da. Juma qo'y bejanjal o'tir, biron joyga kirib ketasanmi, qo'yasanmi? Ey Juma aka, haydash bilmaysiz-ku, jim o'tiring. Men gunohda qisib etdim. Jo'rab, day, qiziqdim-da. Qoch bitta haydasin. Akalar, yordam beringlar, ko'rmishlar, qaranglar. Tiqdi bir joyga. Ha, o'la kessa. С одной головы соседи на.